assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar sizlar bilan tiriklikning belgilari haqida gaplashamiz tiriklikning belgilari ya'ni tirik organizmlarga xos bo'lgan ularni jonsiz o'lik tabiatdan ajratib turuvchi sakkizta belgi mavjud bular oziqlanish nafas olish metabolizm ya'ni moddalar almashinuvi ajratish qo'zg'aluvchanlik harakatlanish ko'payish va o'sish rivojlanish mana shu sakkizta belgi va xususiyatlar tirik organizmlarni jonsiz tabiatdan ajratib turadi birorta jonsiz organizmlarda bu belgilarning birortasini kuzatmaysiz tiriklikning eng birinchi belgisi oziqlanish oziqlanish turiga ko'ra organizmlar avtotrof va getrotrof organizmlarga bo'linadi avtotrof organizmlar ozuqani o'zi sintez qila oladi ya'ni quyoshdan kelayotgan energiyalar yoki kimyoviy reaksiyalardan hosil bo'ladigan energiya hisobiga avtotrof organizmlar o'zi uchun kerakli bo'lgan ozuqa moddalarini sintezlay oladi avto o'zim trofus oziqlanaman degani getrotrof organizmlar tayyor ozuqqa bilan oziqlanadi xususan inson ham getrotrof organizmlarga mansub bo'ladi avtotrof organizmlarga o'simliklar va ayrim ximosintez qiluvchi bakteriyalar mansub getrotrof ya'ni tayyor ozuqa bilan oziqlanuvchi organizmlar bular bakteriyalar zamburug'lar va hayvonlar bo'ladi va ayrim parazit o'simliklar ham getrotrof turda oziqlanadi sizlar bilan bu mavzu haqida to'liqroq o'ninchi sinf darsligida de tanishib chiqamiz nafas olish nafas olish deyarli barcha organizmlarga xos bo'lgan jarayonlar organizmlar tashqi muhitdan kislorodni yutib karbonat angidrid chiqarish jarayoni nafas olish deb ataladi suvda yashovchi organizmlar suvda erigan kislorod yordamida nafas oladi quruqlikdagi organizmlar atmosfera havosidagi kislorod yordamida nafas oladi o'simliklarga ham nafas olish jarayoni xos o'simliklar kislorodni yutib karbonat angidridni chiqaradi demak nafas olish kislorodni yutib karbonat angidridni chiqarish jarayonidir moddalar almashinuvi yoki metabolizm metabolizm ikkita turga assimyatsiya va dissimlyatsiya turlariga ajraladi assimilyatsiya bu kichik molekulali moddalardan yirik molekulali moddalarning hosil bo'lishi dissimlyatsiya esa yirik molekulali moddalardan kichik molekulaning hosil bo'lishi oddiy tilda aytganda assimlyatsiya birikish reaksiyalari dissimlyatsiya parchalanish reaksiyalari endi o'xshashlik jihatlari farli jihatini ko'rib chiqamiz assimlyatsiya reaksiyalarida qurilish ro'y beradi ya'ni organizmlarning to'qima a'zolari shakllanadi dissimlyatsiyada esa organizmlar energiya bilan ta'minlanadi assimiyatsiya reaksiyalari biosintetik reaksiyalar ya'ni sintez reaksiyalari deyilsa dissimlyatsiya esa parchalanish yoki energetik reaksiyalar deyiladi assimilyatsiya reaksiyalarda energiya sarflanadi ya'ni reaksiya borishi uchun jarayon kechishi uchun energiya kerak energiya sarflanadi rexialar. dissimlyatsiya reaksiyalarida esa energiya sarflanmaydi aksincha energiya hosil bo'lishi bilan jarayon boradi ajratish ajratish tirik organizmlarning o'zi tanasi uchun yod bo'lgan zararli mahsulotlarni tashqi muhitga chiqarishi bu ajratish deb ataladi ajratish barcha tirik organizmlarga xos masalan inson o'z tanasiga yot bo'lgan karbonat angidrid mochevina kreatin sidik kislota qoldiq azot va boshqa ko'rinishdagi zaharli moddalarni tanasidan sidik ayrish a'zolari teri o'pka va ichaklari yordamida tashqi muhitga ajratadi bu organizmlarning ajratish xususiyati hisoblanadi qo'zg'aluvchanlik qo'zg'aluvchanlik bu organizmlarning tashqi va ichki muhit ta'sirlariga nisbatan javob reaksiyasi qo'zg'aluvchanlik deb ataladi qo'zg'aluvchanlik bu asosan nerv sistemasi yaxshi shakllangan organizmlarga xos lekin biz o'simliklarda ham qo'zg'aluvchanlik jarayonini kuzatishimiz mumkin garchi ularda nerv sistemasi bo'lmasa ham masalan uyatchang mimoza o'simligi agar uning barglariga qo'l bilan tegadigan bo'lsak barglarni yig'ishtirib oladi bu demak ularning qo'zg'aluvchanligi misol bo'ladi yoki bo'lmasa amyobali suvga osh tuzi qo'shsak amyuba yumaloqlanib oladi bu ham amyobaning qo'zg'aruvchanligi misol bo'ladi demak qo'zg'aluvchanlik organizmlarning tashqi ichki muhit reaksiyalariga javobi hisoblanadi harakatlanish harakatlanish bu aktiv va passiv harakat ko'rinishida ro'y beradi aktiv harakat bu hayvonlarga xos bo'lib hayvonlar o'z harakati yordamida tanasini bir joydan ikkinchi joyga o'zgartiradi ya'ni tanasini harakat yordamida boshqa joydan boshqa joyga olib ko'cha oladi o'simliklarda esa biz unday harakatni kuzatmaymiz ular o'z joyini o'zgartira olmaydi ular faqatgina masalan kunga baqar quyosh tushib turgan tomonga gulini burishi mumkin ya'ni gulini quyosh tushgan tomonga burishi mumkin yoki bo'lmasa ba'zi o'simliklar yorug'lik paytida harorat qizib ketganda o'z bargini gorizontal shakldan vertikal shaklga aylantiradi ya'ni bargini buraydi mana shu jarayonlar o'simliklarning passiv harakatiga misol bo'ladi demak aktiv harakatda joy o'zgaradi passiv harakatda joy o'zgarmaydi shunchaki tananing holati o'zgaradi ko'payish barcha tirik organizmlarga xos bo'lgan xususiyatlardan biri ya'ni organizmlar albatta naslini davom ettirish uchun o'zidan nasl qoldiradi ko'payish jinsiy va jinsiz turlarga bo'linadi va uning o'z navbatida ham jinsiz ko'payishning ham jinsiy ko'payishning ham bir necha turlari bor sizlar bilan bu haqida to'qqizinchi va o'ninchi sinf darsliklarida mukammal tanishib chiqamiz o'sish va rivojlanish o'sish bu organizmlarning miqdor jihatdan ortishi masalan yangi tug'ilgan chaqaloq o'rtacha uch uch yarim kilogram bo'ladi va bir yoshga yetganda esa chaqaloqning vazni taxminan sakkiz o'n kilogram atrofida bo'ladi ya'ni ularning vazni ortadi ya'ni bu o'sish miqdor jihatdan ortishdir rivojlanish esa organizmlar o'zida yangi belgi xususiyatlarni namoyon qilish xususiyatidir hurmatli o'quvchilar sizlar bilan tiriklikning sakkizta -ti belgisini tanishib chiqdik o'rgandik e'tiboringiz uchun rahmat navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'ling